Hammaga salom do'stlarim, kanalimga xush kelibsizlar. Bugungi videoda men sizlarga PUBG Mobile kelgan yangiliklar haqida ko'rsatib o'taman. Sizlar uchun foydali video bo'ladigan umiddaman. Xo'p, bu yangiliklardan bitta eng muhimi o'tirish bilan yotish knopkasi bitta knopka bo'lgan. Agar bu narsa yoqmoqchi bo'lsalaring, nastroykadan dopolnitelniy funksiya kirasizlar. 3-chi knopkani yoqib qo'ysangiz, bu funksiya yo'qiladi. O'chirsangiz o'chadi. Hozir men sizlarga ko'rsatsam buni. Faqat o'tirish knopkasi bilan qanday yotsa bo'ladi. Qaranglar, o'tirish knopkasi bitta bo'lsa, o'tiradi, har doimgidek. Yotish uchun ustiga bosib turasizlar. Ustiga bosib turasizlar, 2 soniyadan kamroq vaqt ketadi yotishiga. O'yinda foydali elementlar, menimcha foydadan ko'p ziyon. Chunki mana qaranglar, sizlar o'tib turasizlar. O'tib turgan joylaringda o'tirishda bosib sizlar yotkunlaringcha menimcha o'ldirib o'z lootlaringni ham qilib oladi dushman. Bu narsani kimga tavsiya qilaman? 2 yoki 3 barmoqda o'ynaydigan o'yinchilar bo'lsa, ularning ishi yaraydi chunki knopkalar soni qancha kam bo'lsa, 2 barmoq o'yinchisiga, 3 barmoq o'yinchisiga yaxshiroq bo'ladi. Lekin sizlar 4 yoki 5 barmoqda o'ynasanglar yoki o'z yotish, o'tirish knopkasi sizlarga problema bo'lmasa o'yinda funksiya yo'q, ishlar emaslar bilmayman chunki 2 soniyada yotgan sizlarga o'yinda zarar deya faqat. Keyingi funksiya, hozir bu funksiyani o'chirib qo'yaman, menimcha qayta yoqmasam ham kerak. Keyingi funksiya ham qaranglar, dopolnitelniy funksiyada kirasizlar, bu joystick funksiya. Bu o'zi 50 turadi. O'yinda 50 turadi, men 100 qilib qo'ydim. Bu narsa nima qaranglar, men buni 100 qilib ko'rsatay. Bu narsa biz joystickimiz nastroykasi mana buni joystick yaxshiroq bo'lmasin deb. Qaranglar, mana joystickga qaranglar. Sal oldinga tursa mana yugurib ketyapti. Ozgina. Inch funksiya 0 qilib tursam, qaranglar. Yugurmayapti. Buni yugurish uchun qaranglar. Ekran tepasigacha qo'lim borishim kerak. Yarim qarichga tarishim kerak joystick keyin yuguradi. Bu funksiya kelgani yaxshi bo'pti. Menimcha funksiya 100 qilib ishlatsam kerakman. Chunki o'yinda tez harakatlanishga ancha foydali funksiya deb o'ylayman buni. Keyin o'yinga yana shunaqa funksiya kelgan. Masalan, ko'rsataman. Bu narsa o'yin ichida mana PUBG Mobile ustiga bossanglar, mana yon tarafda knopkalar, ekranda knopkalar yo'q bo'ladi. Bu bizga qanchalik foyda beradi bilmayman, lekin shunaqa funksiya ham kelgan, buni ham ko'rsatib o'tdim. Qolgan narsalar menimcha joy-joyda. Keyin grafikada kichkina o'zgarish kelgan. Mana bitta siglashenie degan o'zgarish kelgan. Buni o'chirib qo'yganlar o'zi o'chirib turadi ko'pchilik. Buni ishlatishlar uchun maslahat bermayman. Menimcha bu narsa teksturalarning kattasini oshirib beradi. Narsa o'chib turgani ma'qul chunki o'zi yozib qo'yibdi. Rasvol zaryadka batareya deb. Batareyani ko'proq yeydi. Keyin yana bitta o'zgarishlarni bittasi, mana nastroykada 4-chi funksiyani yo'q qo'ysanglar, dushmanlaringiz mana kallasi o'q tegsa, kaskaga o'q tegan effekt ham beradi. Shunaqa ovoz chiqadi. Agar sizlarda bu narsa o'chiq bo'lsa, nastroykadan kirib, mana bu yerda yo'q qo'yasizlar. Agar o'yinda yo'q, menga xalaqit qilyapti, menga yo'qman desanglar, shu yerdan o'chirib qo'yasizlar. O'yinda yana bitta kichkina o'zgarish, xarakterimizni yugurishi o'zgargan. Xo'p do'stlar, bugungi videomizni yangilikdan hammasi shulardan iborat edi. Yana ham yangi videolar chiqishi uchun kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar. Hammaga rahmat, omad.